Assalomu alaykum Akuka kanalining barcha obunachilari, barchalarga omad tilagan holda biz Akuka komandasi hozirda ko'rib turibsizlar. Bir dona Tracker hamda bir dona Cherry avtomashinasini yutib olgan sohiblariga o'z qo'llariga kalitlarini beramiz va ularni bir suhbatini olsak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshi kelibsizmi? Xo'p, siz qayerdan keldingiz? Men Paxtaobod tumani, Andijon viloyati Paxtaobod tumanidan. O'zingiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanidan ekan, aha. Shu trekkerda o'ynab yutib olardik, keldik mana Rosaga olyapmiz, topshirishyapti bizga. Xo'p, Moskvadan qachon keldingiz aka? 3 kun bo'ldi kelgan. Aha, nima ish qilardingiz u yoqda? Qachondan beri o'ynab kelyapsiz? 4 yildan beri o'ynayman, videoda ham bor. Taksilik qilardim, yutib oldik, keldik endi. Olyapmiz mana. Mashinamiz yoqdimi? Yoqdi, rahmat. Sizga bu o'yinni kim tavsiya qilgan aka? Yo, o'zingiz ko'rib bilib. Internetdan ko'rib, o'zimiznikilar ekan deb. 4 yildan beri o'ynayman. Yaqinda ham Paxtaobodga mashina berib yubordik, agar ko'rganmisiz. Ko'rdim, ha. Bitta akamiz yutib olgan ekan, kelib olib ketdi. Juda ham chiroyli qilib topshirdik. Akajon, siz ham omadlilar qatoridan ekansiz. Xo'p, Tracker avtomashinasini qo'lga kiritibsiz. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa yetkazib qo'yamiz. Obunachilar ishonib o'ynanglar, vaqt soati bilan chiqadi navbat keldi. Mana bizga ham navbatimiz kelgan ekan, yutib oldik. Rahmat, hammaga omad tilaymiz shu. Xo'p, Tracker avtomashinasini kalitlarini men sizga topshiryapman. Akajon, ismingiz nima? Baxtiyor. Baxtiyor akamiz. Xo'p, qulub olsin mashina, Tracker sohibi bo'ldingiz. Doim yaxshi kuningizga nasib qilsin. Bundanda yaxshi yutuqlar tilab qolamiz sizga. Mayli, sog'-salomat, yaxshi yetib oling. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ko'rib turibsizlar, qop-qora rangda Cherry avtomashinasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibdilarmi? Xo'p, kutib qolmadinglarmi bizni? Shuni endi obunachilar ko'rib turibdi, qanday taassurotlar bo'ldi o'yinimizda, kim ishtirok etgan, shularni bir chekadan gapirib berasiz, xolajon? Mana men Obid o'g'lim o'ynagan. Men Allohga shukrman, mashina yutib oldi, hammaga shunday mashina nasib etsin. Ilohim. Unda o'yinlar ko'p bo'lsin. Muborak bo'lsin. Xo'p, bilishimcha sizlarda to'g'risi uncha ishonch bo'lmadi. Kecha akamiz ozgina asabiylashib turgan ekan kesak, ozgina gaplashdik. Menimcha dedim, o'yladim, ishonch bo'lmadi bularda deb o'yladimda. Hozir mana mashinani oldida turibsizlar. Shu Cherry avtomashinasi sizni o'g'lingizga nasib qilgan ekan, omadi kelib. Endi ishondinglarmi? Ishondik. Ishonroq ekan. Hamma o'ynasin, hamma yutib olsin. Sizlarga ham ming rahmat. Shunda o'yinlar ko'p uni bo'laversin. Ilohim, yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Mashinamiz yoqdimi? Shukr, Allohga shukr. Xo'p, endi akamizga ham bitta bersangiz, bir gapirib bersin. Men obdikam o'ynayapti, shu yaxshi, amaldi kelib o'ynadi. Hammaga mashina nasib qilsin, shu o'ynasin. Sizga ham rahmat. Rahmat sizga. Xo'p, ishonch bo'lda, endi mana ishonmaysiz. Xo'p, Cherry avtomashinasi, xo'p, Obid akaga nasib qilgan ekan. Men onasi, akalari, ukalari kelgan. Men kalitlarini xolajon endi sizga topshiraman. Cherry avtomashinasini kalitlari hammalaringizga muhim, yaxshi kunlarga nasib qilsin. Xo'p, endi hamma o'ynasin, hamma yutib olsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Qachondan beri o'ynab kelayotgan edik akamiz? Yo, xabaringlar yo'qmidi? Yo, xabarimiz bor, 2 oydan beri o'ynagan. Endi Xudoga shukr, mashina yetib olibdi, chiqdi. Hamma xursand. Hamma qashqadaryolar xursand, singlim. Ilohim, o'ynaymiz deb xabaringlar bo'lsa, biz ham shu Akuka komandasi barcha musofirlarga xursandchilik ulashish maqsadida shu o'yinni tashkil qilganmiz. Xabaringlar bo'lsa, xo'p, bundan-da chiroyli yutuqlar akamizga tilab qolamiz. Omadini bersin. Men o'ynayman deyapti. Ilohim, niyatiga yetibdi. Mana shunday mashinani Allohga shukr. Berdi Allohim. Mayli, sog'-salomat bo'linglar, yaxshi yetib olinglar mashinalar. Qulluq bo'lsin. Xo'p, endi bitta kalitni oldim deb qo'yasizlar, ishonch bo'lmadi. Ishonch ekan, kalitni oldim mana. Hammalarga rahmat. Buyurib nasib qilsin xolajon, yaxshi yetib olinglar, mashinalar qulluq bo'lsin. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, bizda hozirda 2 dona avtomashina topshirildi. Bizni kuzatishda davom eting, keyingi avtomashinalarimiz ham birma bir o'z egalarini topadi. Barchalarga omad. Assalomu alaykum aziz obunachilar, barchaga omad tilagan holda biz hozirda yutuqlarni
egalariga topshirmoqdamiz va bizda hozir 44-tur glavniy prizlarimizdan Damas avtomashinasini yutib olgan sohibimiz hozir oldimizda turibdi va ular Damas avtomashinasini olishni xohlamadi va taklif qilingan, va'da qilingan pulni o'z oila a'zolariga topshirib qo'yamiz. Assalomu alaykum, tog'ajon, yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum, sizlar yaxshimisizlar opa? Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar, tog'ajon? Biz Namangandan keldik. Namangan viloyati? Ha. Qayerdan? Baliqko'l qishlog'ida. Aha, xo'p. O'yinimizda akamiz ishtirok etgan bilishimcha, endi roda gaplashdinglar, kuzatib turgandik. Nimaga Damasni olish xohlamadingiz? Endi bizga sal pul zarurroq qoldi o'shanga. Siz ayollari bo'lasizmi? Xo'p, opajon, qanday taassurotlar bo'ldi? Telefon qildimi? Ha, telefon qildim. Biz 3 yildan beri o'ynardik bu o'yinni. Ha, eski obunachilarimiz. 3 yildan beri o'ynab, niyat qilardik. Oxir o'sha niyatga yetdik, xudoxolam. Endi obunachilarga bergan biletlarning puliga rozi bo'lishsin, ular ham. Biz ham shu 3 yildan beri berilayotgan bilet pullariga rozimiz. Ilohim sizlarga nasib qilsin, shukrlar. Hammangizga. Bu opa kim bo'ladi? Senim bo'ladi. Aha, tilla keldinglar. Aha, xo'p. Tog'ajon, ishonch bo'ldimi? Ha, ishonch bo'ldi. Xudo xolasa niyatimizga yetdik. Rahmat. Rahmat, Mayli. Xo'p, tog'ajon, endi pullarni o'z qo'llaringiz bilan olasiz. Oling. Endi bitta chiroyli duo qilib berasiz, tog'ajon. Ilohim. Doy martabani ulu bo'lsin. Nima niyat qilsang, Alloh taolo niyatingni yetkizsin. Parvardigor, hammamizni ham Parvardigor hajdaga berib kelishni nasib qilsin, Parvardigor olam. Doim ruhingiz zo bo'lsin, rizqingiz baland bo'lsin. Nima niyat qilsang, Alloh taolo niyatingni aytganingiz kelsin. Rahmat kelganingiz uchun, tog'ajon, pullarni yaxshi kunlarga ishlatinglar. Muborak bo'lsin. Aziz obunachilar, barchalarga omad tilagan holda Bizak Yuka kanalini kuzatishda davom eting. Barchaga omad. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, barchalarga omad tilagan holda biz hozir Akuka komandasi, bilasizlar, mashina topshirish jarayonidamiz va biz hozir Andijon shahrining Chevrolet avtosalonidan xarid qilingan Tracker avtomashinalarini topshirmoqdamiz. Ular hozir shu yerda va ular bilan tanishib, yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibdinglarmi? Mashinalar qulluq bo'lsin. Xolajon, sizlar qayerdan keldinglar? Biz yozonlimiz, Takali qishlog'idan, Ashxobodan keldik. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgandi, xolajon? O'yinimizda. Sizmisiz? Beshoqqa o'tib olaman. Xo'p, akajon, qulli bo'lsin mashinalar. Xo'p, o'yinimizni kim tavsiya qilgan sizga? Ukam tavsiya qilgan edi, oldin ukam o'ynab yurardi, men o'zim fevraldan beri o'ynardim. Kim shu 6-7 o'ynashimda chiqdi-da shu. Xo'p, bu nechinchi turda yutgandingiz? 43-chi turda. 43-chi turda. Birinchi manga chiqqan edi. Aha, malades. Omadingiz kelib, Bizak Yuka komandasi kanalidan Tracker avtomashinasi sohibi bo'ldingiz, akajon. Avvalambor yutuqlar muborak bo'lsin. Tabriklayman. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Xo'p, endi siz u yoqda nima ish qilardingiz? Men dastavkada ishlardim. Aha. Dastavkada ishlab yurib, shu o'yin o'ynab yurardim. Boshqa nimalarda o'ynardim. Shu 6-7 o'ynashimda chiqdi-da shunda. Ham menda misol oldin o'ynab yurganlar yo misol o'sha turda o'ynaganlar ham o'tkizganlar rozi bo'lsin. Biz oldingi turlarda biz ham rozi bo'lganmiz. Masalan 10000 so'mlik, 10000 rubllikda ham o'ynaganmiz haligi BMW X7 da ham chiqmagan. Biz ham rozi bo'lganmiz. Bu turda ham rozi bo'lsin. Albatta, chin dildan niyat qilsangiz, niyatingizga yetasiz akajon. Omadingiz kelibdi, shu Tracker avtomashinasi sohibi bo'ldingiz. Bu dadalaringizmi? Assalomu alaykum tog'ajon. Qulli bo'lsin mashinalar. Xo'p, tog'ajon, endi qanday taassurotlar bo'ldi? Taassurotlar endi xursandchilik, omadlarni bersin bolalarda hammasi yoshlarda endi sog'-salomat bo'lishsin, o'zlariga nasib qilsin. Xo'p, mashinalar qulluq bo'lsin. Endi akajon, obunachilarga tilaklar bo'lsa yetkazib qo'yamiz, ular kuzatib turibdi. Ha, hammalariga biz aytyapmanki, yetkazganlar rozi bo'lsin. Misol, keyin yana xudo xohlasa o'ynash davom etsin. Mana haqiqiy misol, biz olyapmiz.
ishonasiz, ishonchli o'yin. Biz oldinlar ishonib o'ynaganmiz, misol ishonchsizlik bo'lmagan. Ishongan odam o'ynaydi buni albatta. Misol o'ynaversin, tavakkal o'ynasin, chiqsa mana misol olib ketadi xolisa. Kizgalar yarim bir rozi bo'lsin. Xo'p, ko'rib turibsiz, mashinamiz yangi, salonda o'zidan chiqyapti. Hozirda dokument ishlaringizni ham albatta hal qilib beramiz tez vaqt ichida. Xo'p, endi kalitlarini men yoshingizga dadajoningizga topshiraman, tog'ajon. Trekker avtomashinasining kalitlari qo'llaringiz bilan oling. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Qulluq bo'lsin, tagidan shamollar o'tib tursin. Xo'p, yaxshi yetib olinglar, sog'-salomat. Xursandmisizlar? Xursandmiz. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, bular o'z yutuqlarini qo'llariga oldi va keyingi o'yinlarda boshqalarga omad tilaymiz. Sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom etding, mashinalar qulluq bo'lsin. Assalomu alaykum yana bir bor aziz obunachilar. Endigina sizlarga aytib o'tgandik, biz bir dona Trekker avtomashinamiz qolgandi va ular hozir ancha uzoqdan, ya'ni Xorazm viloyatidan, Yangiariq tumanidan bizni Andijon shahrimizga yetib keldi va ular bilan tanishib, yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglar. Shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Hormanglar, ishlar bular. Rahmat, yaxshi keldingizmi? O'yinimizda kim ishtirok etgan? Bolam chet davlatda nimada ishlayotgan edi. Shu lotereya olib o'ynagan, ikkinchi marta olishda chiqdi. Ismlari kim? Ro'zaboyev Azamat Karimboyevich. Xo'p, 2 dona bilet olgan. Olgan. Xo'p, bir donasiga shunday Trekker avtomashinasi nasib qildi. Nasib qildi. Ilohim, yaxshi kunlarga nasib qilsin. Rahmat, rahmat, rahmat. Xo'p, endi qanday taassurotlar bo'ldi aka? Endi zo'r. O'ynasizlar, yutsinlar, pakkani o'ynasam. Siz kim bo'lasiz? Men ukam. Ha, sa'a ukasi. Xo'p, siz kim bo'lasiz aka? Qo'shnilarim. Qo'shnilar. Birga keldim. Birga keldim. Ishonch bo'ldimi? Ishonch bo'lgan bo'lsa tabriklayman. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa, o'g'lingizning nomidan, o'zingizning nomingizdan yetkazib qo'yamiz, tog'ajon? Bo'ladi. Shu dunyoda shu mana bilet olib o'ynayotganlarning hammasi omadi kelsin, o'ynasinlar, yutsinlar, mana shunday mashinalardan olsinlar. Hammalarga nasib qilsin, sizlarga ham ishlaringizga rivoj bo'lsin. Rahmat. Ishlaringizga kattadan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ishlaringizga rivoj. Rahmat. Akamizni omadi kelib, bizni Akuka kanalidan Trekker avtomashinasi sohibi bo'ldi. Tog'ajon, kalitlarini sizga topshiryapman. Trekker yangi avtomashina. Kalitlarini oling qo'llaringiz bilan. Rahmat. Tabriklaymiz. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Akamizni ishlariga ham omad tilab qolamiz. Mashinalar quluq bo'lsin. Yaxshi yetib olinglar, sog'-salomat. Mashinamiz yoqdimi, tog'ajon? Yoqdi, yoqdi, ha. Yoqqanidan xursandmiz, tog'ajon. Yaxshi yetib olinglar, yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Katta rahmat sizlarga ham, ishlaringizga rivoj, hamma vaqt uchun yaxshi kunlarda shunday odamlarga ulash nasib qilsin sizlarga ham. Rahmat tilaklar uchun aziz obunachilar, barchalarga omad tilaymiz. Sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum yana bir bor aziz obunachilar. Biz bugungi kunimizni faqat obunachilarni xursand qilish maqsadida ko'rib turibsizlar, birma-bir yutuqlarini o'z qo'llariga topshirmoqdamiz va hozirgina bu akamiz to'g'ridan to'g'ri yutug'ini olish uchun bizi Andijon shahrimizga Moskvadan yetib keldi va ular bilan tanishib bir suhbatini olib yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Xo'p, siz qayerdansiz aka? Men Andijon viloyati Bo'stonmanidan. Ha, o'zimiz Andijon viloyatidanmiz, ha? Xo'p, o'yinimizni qachondan beri o'ynab kelasiz? O'ynashni yaqinda boshladim. Oldindan kuzatardim. Nima ish qilasiz u yoqda aka? Stroykada ishlayman, kross firmasida. Siz nechinchi yilsiz? 97-yil. Ha, 97-yil ekan, yoshgina ekansiz. Xo'p, omadingiz kelib, bizni Akuka kanalidan shunday jetavr avtomashinasini sohibi bo'libsiz. 47-chi turda ishtirok etgansiz siz. Aha. Xo'p, nimaga mashinani olishni xohlamadingiz? Yo, endi mashinani pulni olishni xohladim, endi boshqa mashina olamiz. Bo'ldi. Shunday chiroyli avtomashina maza qilib minib yurmaysizmi? Ay, nasib qiladi maqasi. To'ppa to'g'ri. Omadingiz kelib, shunday chiroyli avtomashinani akamiz qo'lga kiritdi va bu obunachimiz ham mashinani olishni xohlamadi. Menga pulini beringlar degan uchun biz va'da qilingan pulni akani qo'llariga topshiryapman. Aka, qo'llaringiz bilan oling. Obunachilar kuzatib turibdi. Tilaklar bo'lsa, birma-bir yetkazamiz endi. Obunachilarga hammasiga omad tilaymiz. Ishonchli o'ynagan, mana kelib, bugun kelib yutuqlarimizni oldik. Sizlarga ham rahmat. Sizlar uchun hammaga omad tilaymiz.
Aziz obunachilar ko'rib turibsizlar, bular yutuqlarini o'z qo'llariga oldi va mashinani olishni xohlamadi. Nimayam deymiz, akamizni omadini bersin, pullari hech qachon tugamasin, yaxshilik kunlariga ishlatib yuraversin. Aka, qulub olsin yutuqlar, yaxshi yetib oling, sog'-salomat. Endi bir xursandchilik bo'larkanda, Bo'ston dedingizmi? Bo'ston tumanida. Ha, oilangiz bilmadi bu yerga kelganingizni. Aha, hozir juda ham chiroyli zo'r surpriz qilib borasiz ekan aka. Tabriklayman. Yaxshi kunlaringizga ishlatib yuring. Yaxshi yetib oling. Xo'p, aziz obunachilar, bizni kuzatishda davom eting. Biz yutuqlarni birma-bir egalariga topshirmoqdamiz. Barchaga birdek omad.